Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Navbatdagi manzilimiz Xudo xohlasa Toshkent O'rta-Chirchiq tumanidamiz. Navbatdagi o'sha high-tech dizayndagi darvozamiz ustanovka jarayonini tugatdik. Darvozamiz gigant razmerda, Xudo xohlasa eniga 560 razmerda bo'lgan, balandligi 290 razmerda tayyorlab berganmiz. Darvozamizni ko'rib o'zlaringiz bahosini berasizlar. Xudo xohlasa o'rtada kolonnalari bor edi. Mana bunday holatda ashpikalar bilan displey yopib berdik. Ko'rinish holati butun holatda ko'rinadigan holatda qilib tayyorlab berganmiz. Kirish eshiklarimiz o'ngda chekkada alohida holatda bo'lgan. Zamoklarimiz har doimgidek o'sha Zuger firmani original terminli zamogidan foydalanib ustanovkalarni qilib berdik. Darvozamiz 2 qavatli shumkali holatda qilib tayyorlab berganmiz. Mana bu joylariga lazer gullardan foydalanib qo'yib berganmiz. Lazer gullarini tag tomonlari suv tushib ketish uchun maxsus teshiklarni ham qo'yib qo'yganmiz. Bemalol karchellab, suvlarni sepib yuvsalar bo'laveradi, xizmat qilaveradi. 5 yildan 10 yilgacha kafolatini beramiz. Kimga shunaqa xizmatlar, darvozalar kerak bo'ladigan bo'lsa, pastda nomerlarni qoldiramiz. Bemalol aloqaga chiqa olasizlar. O'zbekiston bo'ylab dastavka ustanovkalarimiz mavjud. Chiroyli ishlaringizni bitirib beramiz.